mana o'zi aslida soham filologman. Lekin shu quyonchilik sohasiga bo'lgan mehr o'zimizdan ustimizda ko'proq ishlashga mehnat qilamiz. Bu borada hatto siz tajribali xorijlik mutaxassislar bilan ham doimiy aloqadasiz. Albatta, ko'proq rossiyalik mutaxassislarni ularning tajribasiga suyangan holda ular bilan muloqotda bo'lamiz, ulardan fikr almashamiz, maslahat olamiz. Va bilganlaringizni mana shu guruh orqali hamkasabalarimizga yetkazamiz. Ya'ni qizg'anchiqlik yo'q. Yo'q, bizning sohada bilasizmi? Menimcha 99% quyonchilikda qizg'anchiqlik yo'q. Bilgan narsasini o'rgatishadi. Mana bugun hattoki men xursand bo'lganim, bizani lichkamizda dedi, Qirg'izistondan bo'lgan ishqvozlar ham murojaat qilishyapti. Quyon sohasi bo'yicha ham, kasalliklar yuzasidan ham bu menimcha o'zbekistonlik quyonchilarning bu muvaffaqiyati desam mubolag'a bo'lmaydi.